Nazar eşan kul. Maymun yetekleyen adam. Hikaye. Bu vakıya 3 yıllar aldın bolgan idi. Şu köçeden bir üyünü icerege alıp köçüp gelgenimde çalının şartı ketip parta kalgendi. O köçenin müyülüşü de men egellegen üge koşunu havlada yaşardı. Onu birinci martta üyünün aldıdaki eski orunduqda çukur uyge talgen halde körgen edim. O kavakları salak, soqoli qirilmagan, bir paytlar semiz bo'lgan, ajillar taram-taram qilib tashlangan, ko'rimsiz yuzi badjahl ma'butlarning haykaliga o'xshab ketar, unga qaragan odamning yuragi noxush bir hisdan orqaga tortardi. Ko'zlari hissiz va ifodasiz, egnida 50-yillarning andozasiga tikilgan ancha salobatli kitel, bag'baqasi osilib turgan holda o'ychan o'tirardi. Mashinadan kitoblarni katta etakda tashib kirayotganimda go'yo atrofidagi olamdan endi hech bir iltifot kutmay qo'ygandek, hech narsaning qizig'i qolmagandek menga e'tiborsiz bir ko'z tashladi-da, so'ng yana o'z holatida yerga qarab o'tiraverdi. Bir necha kundan so'ng uy bekasidan bu cholning bir paytlar tuzukkina rassom bo'lganini, ayniqsa hozir ham surat chizib turishini eshitib hayron qoldim. Uni hayotda omadi chopmagan biron amaldor bo'lsa kerak deb taxmin qilgandim. Keyinchalik cholni tez-tez o'sha ketilida go'yo necha qadam umri qolganini o'lchab yurgandek og'ir qadamlar bilan uyiga yoki ko'cha boshidagi oziq-ovqat do'koniga qarab ketayotganini, gohida esa mahalla oshxonasida ovqatni titrab qaqshab yeb o'tirganini, qovoqlari ostida odamlarga adovat bilan tikilib-tikilib qo'yganini ko'rib qolardim. Zaharli, odamni bo'g'ib, holsiz qilib qo'yadigan bu adovat menga o'shanda uning butun tanasidan, vujudidan qoqshol bo'lib qolgan barcha qon tomirlaridan hamda chakalakzor ichidagi tilsimli qo'rg'on kabi menga noma'lum bo'lgan umr qal'asidan ufurayotgandek tuyulgandi. Uni ko'rsam, negadir yuragim g'ash tortadigan, ko'nglim behuzur bo'ladigan, kayfiyatim buziladigan bo'lib qolgandi. Vaholanki, hali u bilan salom alikdan nariga o'tmagandik. Menga avvalo uning turqi yoqmasdi. Nochor holiga qaramay, odamlarga kibr aralash, dimoq firoq bilan qarar, hammaga yotsirab, shubha bilan tikilar, go'yo o'zini bir umr har bir kishiga shunday tikilib o'tgandek tutardi. Bir kuni uy bekasi mendan cholga kechki ovqat chiqarib berishini iltimos qilib qoldi. Cholning sovuq yuzini eslardim-u, istihola qildim. Biroq yo'q deya olmadim. Eski uslubda qurilgan tor tabaqali eshikdan ichkariga kirdim. Chol katta ayvonda savat kursida o'tirgancha oldidagi surat romga tikilib olgandi. Cholning uyi hashamatli, keng, lekin tashlab ketilgan maydonday huvullab yotardi. Ustun va romlari chirigan, umuman hovlidan chirkin va badbo'y hid kelardi. Chirkin hid daraxtlardan qor ostida qolib qarovsizlikdan xazonlikka yuz tutgan gulzorlardan, uyning yog'ochlaridan va ayvonda qalashib yotgan har xil rasmlar uyumidan kelayotgan edi. Shaltoq hid esa qalashib yotgan har xil rasmlar uyumidan kelayotgan edi. Shaltoq hid esa axlat solingan unduqadan kelardi. Hayolimga birdan bu unduqadagi axlatlarni chol umr bo'yi saqlab kelgan bo'lsa kerak degan fikr kelib qoldi. Hiddan ko'nglim aynuguday bo'lib chol o'tirgan ayvonga yo'l oldim. Chol menga e'tibor ham bermadi. Ajabsinib bir qarab qo'ydi-yu, o'z ishini davom ettiraverdi. U qandaydir bo'yog'i ko'p surat chizayotgan edi. Narroqda turgan kichkina xontaxtani keltirib sholning oldiga qo'ydim. U endi ham e'tibor bermadi. U o'ziga ovqat keltirib berishlarga ko'nikib qolgan edi shekilli. Shunda uning qo'llari qaltirab, bo'yoqlarni chaplab yuborayotganini sezib qoldim.
Cholning oldiga ovqatni ham qo'yganimdan so'ng u chizishdan to'xtab, xontaxtaga o'girildi va bo'yoqli qo'llari bilan nonni bemalol sindirdi. Og'ziga tutdi. Yorilib qolgan lablari orasidan chirigan ko'm-ko'k tishlari ko'rindi. Shunda men yana uning qandaydir badjahl ma'budning haykaliga juda o'xshab ketishini sezdim. U bu yerdaligimni ham unutganday xurullatib, imillab chollarga xos lanjlik bilan ovqatlanar va og'zining ikki chetida lag'monning suyug'i yana kosaga oqib tushar, boshi qalt-qalt titrar, bo'yinlarida tirishib qolgan tomirlari yutinganda bo'rtib, ko'karib ketar. Ko'zlari xorg'in yoshlanib turar. Har damda qansharini o'z qo'li bilan qashirdi. Bu unga odat edi. Chog'i qansari turli bo'yoqlarga belanib qolgandi. Qo'llari qoshiqni madorsizlik bilan ko'tararkan, uning shu soniyada yana ham ifodasiz tusga kirgan yuziga qarab, ovqatni ham eplab icholmaydigan asabiy va rudopo cholning rassom ekanligiga shirayam ishongim kelmasdi. Suratlaringizni ko'rsam bo'ladimi? 20-yillardagi suratlaringizni, deb so'radim. Undan shubhamni bildirmaslikka kirishib. Chol bamayli xotir kavshandi-da, menga qaramasdan o'ziga buning aloqasi yo'qday, go'yo bir uyum axlatni ko'rsatayotgandek ijirg'anib, qo'li bilan ayvonning to'rini ko'rsatdi. Hammasi tartib bilan terib qo'yilgan. U tomondan boshlanadi, dedi hayqiroq tovushda. Uning tovushi ham shunchalik sovuq ediki, beixtiyor etim junjikib ketdi. Innamay ayvonning to'riga qarab yo'l oldim. Cholning 20-yillardagi suratlarini shu ko'chadagi bir ikkita san'atdan xabardor kishilar maqtashgandi. Muzeyda ishlaydigan o'rtog'im ham cholning suratlari ko'rgazmaga qo'yilganini aytgandi. Chol 20-yillarda komsomol bo'lgan va bosmachilarga qarshi kurashgan, yangi hayot qurishda faol ishtirok etgan deyishgandi. 20-yillarning shiddatli shamoli uni yuksak parvozlarga ko'targan, 30-yillarda mas'ul vazifalarda ishlagan deb hikoya qilishgan. U o'sha amalda toki iste'foga chiqarib yuborish kunlarigacha uzoq yillar ishlagan ekan. Ko'chadagilar uning o'sha davr faoliyatini mishmishlar bilan qo'shib chatib hikoya qilishardi. Chol ishdan ketgach, mana shu eski uyga qamalib olgan, hech kimga qo'shilmaydi, bir vaqtlar o'zi ozor bergan kishilarni ko'rgisi kelmaydi deyishardi. Cholning xotini 50-yillarning oxirida o'lib ketgan. Faqat istarasi o'zinikidan ham sovuq yolg'iz o'g'li bor edi. O'g'li qimorvoz, avvallari kissavur bo'lgan, keyin qotillik qilgani uchun qamalib ketgan, endi esa qimorning orqasidan kun ko'rar ekan. U juda jizzaki yigit edi. Uni 2 marta ko'chada ko'rgandim. Aytishlaricha u shaharning chekkasida bir beva bilan yashar va oyda yilda otasiga bir ko'rinish berar, shunda ham har doim janjal bilan jo'nab ketar edi. U cholning oldiga ko'pincha birdan-bir maqsad bilan pul so'rab kelar, agar topib bermasa g'avg'o ko'tarar, hatto 2 marta otasini urib ketgan deb aytishardi. Ko'plar cholning puli bor, lekin hech kimga, hatto o'g'liga ham ravo ko'rmaydi, juda xasis deyishardi. Kim biladi, o'g'li ham otasi haqida shunday o'ylasa kerak. U otasini zarracha hurmat qilmasdi. Uning ovozini ko'chadan o'tib borayotib eshitib qolgandim. Hech narsani bilmayman, deb baqirardi. Va u qandaydir qirindi tovushda. Agar topib bermasangiz, sizga qo'shib uyga ham o't qo'yaman. So'ng taraq-turuqlar, ixrashlar, cholning nimadir deb so'kingani eshitiladi. Kechqurun uy bekasi o'g'li cholni urib ketganini aytgandi. Cholning ayvoni unga ustaxona vazifasini o'tasa kerak. Oldi oynali, yozda derazalarni lang ochib, salqinlatib qo'ysa bo'ladigan keng go'sha edi. Cholning 20-yillardagi suratiga juda qiziqardim. Umuman, cholga qarab turib, qiziqishim ham yana ortgandi. Bu yerda har xil keraksiz ashqol-dashqol, sun'iy gullar,
tuvaklar, turli bo'yoqlar, sarg'ayib ketgan kitoblar, olov ko'tarib borayotgan bola tasvirlangan haykal, toshdan yasalgan turli qurollar, to'rlar, zanjirlar qarashib yotar va bu yerdan ham shilta hidi kelardi. Ayvondan ko'ra besamar o'tgan umrini eslatadigan besarishta qaznoqqa o'xshab ketardi. Ayvon uzun bo'lib suratlar chizilgan yillariga qarab ko'rgazmaga qo'yilgandek terib qo'yilgan. To'g'rirog'i, bor-yo'g'i 40 ga yaqin surat va eskizlar 1957, 1947, 1937, 1928, 1926 va hokazo tartibda terib qo'yilgandi. Suratlarni oralab borar ekanman, qandaydir zinalardan cholning umr tilsimoti yashiringan qurg'on tomon ko'tarilib borayotgandek his etdim o'zimni. Oxirgi ayvonning burchagiga osib qo'yilgan suratning tagiga 1921 sanasi yozib qo'yilgan edi. Chol shu yildan boshlab rasm chiza boshlagan bo'lsa kerak deb o'yladim. Surat ancha uquvsizlarcha chizilgan bo'lsa-da, ranglari yorqin va tiniq edi. Suratda quyuq o'rmondan maymunni yetaklab chiqayotgan barvasta gavdali yigit tasvirlangan edi. Yigitning ko'zlari tirak va ishonch bilan porlab turar. Maymunning bo'yniga solingan kishan tarang tortilgan edi. Rasmda chol nima demoqchi bo'lganini tushunmasam-da, lekin yigitning yuzidagi ishonchdan hayratga tushdim. Qizg'ish va javdari bo'yoq yigitning ko'nglidagi hissiyotni to'la aks ettira olgan edi. Keyingi suratlarda cholning qo'li ancha kelishib, bo'yoqlar tiniq, o'z o'rnini topgan, tabiat manzaralari tobora go'zallashib borardi. Ranglar ham turfa xil edi. Biroq bir lahzada osmonni falakni qoplagan kuzgi qarg'alar kabi suratlarga qandaydir mavhumlik, qora rang yopirilib kirgandi. Qora bo'yoqning suratga ortib borishi meni hayratga soldi. Mavhumlik tasvirda ham, bo'yoqda ham sezilardi. Men har bir manzarada boshqa ranglar o'rnini qora ranglar olayotganini guvohi bo'ldim. 30-yillarda chizilgan suratlar esa yana ham mavhumroq edi. Endi bu yillardagi suratlarni qora rang butkul qoplab olgandi. Suratlar bilan birga sizning ko'nglingizga ham mavhum bir tuyg'u yopirilib kirardi. Chol suratlarni pala-parta chizgan bo'lsa kerak deb o'ylagandim o'shanda. Chunki cholning mas'ul xizmat davri mana shu yillarga to'g'ri kelardi. Men suratlarga qarab turib, ularning maqsadu maslaksiz chizilganini his qildim. Faqat birinchi suratdagi yigitning ko'zidagi qat'iyat va ishonch beixtiyor har qanday kishini o'ziga rom qilib qo'yardi. Siz ham mana shu yigit izidan nomsiz, isyonkor safarga otlaningiz. Vahimali, zimziyo o'rmondan xurofot hamda bid'at yakson etarak ajdodlaringizni nur va kenglikka boshlab chiqib, har xur qarashlar u alg'ov davlg'ov hayot qo'yniga tashlagingiz kelib qolardi. Siz yigitning ko'ziga qarab tursangiz, uning tantana qilishiga ishonardingiz. Muzeydagi do'stim ham ana shunday hislarni boshidan kechirgan bo'lsa kerak, cholni rosa maqtagandi. Ana shu suratida chol o'zini qobiliyatli va istiqbolli rassom sifatida namoyon eta olgan edi. Agar cholning birinchi 10 yilliklardagi suratlariga e'tibor bersangiz, sizni ham beixtiyor cholning navqironlik davridagidek ulug'vor kayfiyatlar chulg'ab olardi. Men keyingi yillardagi suratlar shunchaki qo'l chiqib ketmaslik uchun chizilgan bo'lsa kerak degan fikrga kelgandim. Bu yillardagi suratlarda huvillab qolgan qishloqlar va ko'chalar, egalari tashlab ketgan uylar, o'ziga chorlab turgan qabristonlar, o'lim isi kelib turgan har xil qurollar, yig'layotgan ayollar va bolalar, bidayi bolani bosib ketgan o'laksaxo'r quzg'unlar, murdalar ortilgan aravalar, panjarali kameralar, yonib yotgan qishloqlar, qandaydir qo'rquvdan xuddi Pompeyaning so'nggi kuni kabi doim qotib qolgan olomon, sirli maxluqlar, yirtqich hayvonlar, yuzlarga har xil jondorlarning niqoblarini kiyib olgan odamlar,
karnaval bo'lsa kerak deb o'ylagandir. Bazmu jamshid qilib o'tirgan shotirlar, yalang'och ayollar, ma'suma qizlar, qovjirab qolgan gullarning suratlari aks etgan edi. Bu suratlar ilhom yo maqsad bilan chizilganiga ishonish qiyin edi. Bironta suratda ham aks ettirilgan manzaraga tushunmay cholga qaradim. Chol ovqatini yeb bo'lgan va menga teskari o'tirgancha matoga yana qo'ng'iroq tus berardi. U go'yo mening bu yerdaligimni unutganday edi. Cholning keyingi suratlarida bironta ham mukammal tasvirlangan odamni ko'rmadim. Hamma suratlar bo'yoqlarning mato yuziga chaplab tashlanganidan iborat edi. U suratlarda bu suratlarga xos mavhumlikdan hayratga tushdim, chunki bilishimcha chol bularni eng yaxshi suratlari ichidan tanlab terib qo'ygan edi. O'sha kuni men cholning mahalladoshlari vaqtaganchalik rassom ekanligiga sira ishonmadim va uning suratlarini ko'rib yana ham xafsalam pir bo'ldi. Bu suratlar menga umid qo'shinlari tashlab ketgan umrning tashlandi qarorgohlariga o'xshab tuyuldi. Endi uni shunchaki nomiga maqtashgan bo'lsa kerak deya o'ylay boshladim. Suratlardagi mavhumlik negadir yuragimni g'ash qilgandi. Biroq cholning hayoti bir paytlar bir kechada porlab ochilgan guldek to'siq bilmas shiddat bilan boshlanganini, so'ng bu shiddat hayotning mavhum irmoqlariga xuddi yoz yomg'iri jazirama sahroga singani kabi qo'shilib ketgan degan xulosaga keldim. Uning o'sha navqironlik davrini eslatdi. Nigoh qontalash va shilpiqlanib qolgan bo'lsa ham, hali tiraklik bilan tikiladigan ko'zlaridagina qolgan edi. Bu ko'zlar ham har qanday ishonch va umiddan mahrum edi. Cholning yoniga qaytar ekanman, u chizayotgan suratga bir zum ko'z tashladim. Ustiga chang tushmasin deb doka yopib qo'ygan suratda odamning va qandaydir hayvonning oyoqlari tasvirini ko'rdim. Bu hol meni biroz hayratga soldi. Palatnoda nihoyat ko'p yillardan keyin odam surati paydo bo'lgan edi. Surat hali chala edi. Munkayib qolgan chol surat qarshisida tiz cho'kib turganga o'xshardi. Bo'yoqlar ham cholga zo'rg'a bo'ysunar, go'yo ular ham bu behuda va mavhum manzaralarni aks ettirishdan butkul charchaganday edi. "Xo'sh," dedi u mening idish tovoqni yig'ishtira boshlaganimni ko'rib. "Suratlar sizga yoqdimi?" Yelka qisdim va bu suratlarga tushunmaganligimni aytdim. U charchaganidan milklarga yosh sizib chiqqan xorg'in ko'zlarini menga achingandek bir zum qadab turdi-da, keyin bosh silkidi. "Ha, to'g'ri, biz tushunarsiz yashadik," dedi g'amgin tusda. "Har bosgan qadamimiz odamlar uchun shubhali va qorong'u bo'lib qolgan. Albatta, bunga siz emas, o'zimiz aybdormiz." U xuddi odamning ustidan kulayotganday yoki kinoya qilayotganday istehzo bilan gapirar. Har bir so'zi asablarni zirqiratib, arralab o'tardi. Kim biladi, balki menga shunday tuyulgandir. Endi gap tamom deganday qo'liga mo'yqalam oldi. U men bilan boshqa gaplashgisi kelmayotgan. Agar men bu yerda kechgacha qolsam ham uning biror og'iz gapirishi gumon edi. Idishni olib, tezda chiqib ketdim. Chol menga qayrilib ham qaramadi. Uzoq vaqtgacha uning gapini o'zimcha mulohaza qilib yurdim. Biroq menga nima uchun shunday deganiga hech tushuna olmadim. Cholning suratlari ichida menga faqat maymun yetaklab borayotgan yigit surati yoqqan edi. To'g'ri, men tasviriy san'at sohasining yomon muxlisi edim. Lekin yigitning ko'zlaridagi ishonchdan hayajonga tushar va uning qat'iyatli chehrasi tez-tez ko'z oldimdan namoyon bo'lib turardi. Qolgan suratlari esa aloq-chaloq esimda qolgandi. 2 kunlardan so'ng esa birinchi suratdan boshqa hamma suratlardagi manzaralar bir-biriga aralashib ketdi. So'ng yo'l-yo'lakay daraxtga bir zum qo'nib o'tgan qushlar kabi xotiram
daraxtlaridan butkul uchib ketdi. Boshqa bir kuni cholning oldiga ovqat olib kirganimda yana o'sha shilta hididan ko'nglim ozib keta yozdi. Lekin men endi har burchakda puturdan ketayotgan umrning tanazzulidan darak berib turgan qo'lansa hidga ko'nika boshlagan edim. Biz bu gal suhbatlashib qoldik. Qizig'i shundaki, u juda savodli edi va shu vaqtgacha nimaiki qilgan bo'lsa hammasini bilib, anglab turib qilganga o'xshardi. U Titianni ham, Picassoni ham, modernizmning hozirgi namoyandalarini ham, muzeydagi do'stim maqtaydigan Jorj Brak va Umberto Bachanini ham bilar va ularning ijodidan juda yaxshi xabardor edi. Biroq biz o'sha kuni u bilan mutlaqo boshqa narsalar haqida gaplashgandik. U hayotda nima yaxshiligu, nima yomonlik hech qachon farqlab bo'lmaydi. Yaxshilik ayni paytda kimlargadir yomonlik, yomonlik ayni paytda kimlargadir yaxshilik bo'lib tuyuladi. Mening umrimda anglagan xulosam shu degandi. Yo'q dedim men uning salmoq bilan mening xulosam hammaning xulosasi bo'lish kerak degan ohangda gapirishidan g'ashim kelib. Bular mutlaqo qarama-qarshi tushunchalar. Yomonlik yaxshilik bo'lishi sira ham mumkin emas. Nimaiki xurlikka, erkka, ezgulikka zid bo'lsa, u yomonlikdir, dedim. U hali yosh bola ekansan-ku degandek dimoq aralash kuldi. So'ng jiddiy tortib nelarnidir eslagandek gapira boshladi. Men umr bo'yi yomonlikka ham, ezgulikka ham teng xizmat qildim. Chunki nima ish qilsam, o'sha ishim ikki qismga bo'linar edi. Siz bilan tortishmoqchi emasman, faqat bitta misol keltirmoqchiman. Bir vaqtlar juda martabali bir do'stim bo'lardi. O'zi sofdil edi-yu, sal obro' talab edi. U 27 yil amal kursusini hech kimga bermadi. Usta odam edi. U nima qilardi deng, yuqoridan shuncha xom ashyo bor deb buyruq kelardi. Buyruqni inkor etib yoki muhokama qilib bo'lmasdi. Biz ana shunday ruhda tarbiyalanganmiz. Uni bajarishimiz kerak. Bajarish uchun butun korxona ishchilari 3-4 korxona ishchilari 4-16 soatdan ishlashlari kerak. Bu esa bilasizki rasman mumkin emas. To'g'rirog'i mumkinu, ya'ni turli tuman tashabbuslar tashkil qilib bajarsa bo'ladi. Biroq 12 oyni bunday qilib bo'lmaydi. Odam mashina emas. Bu minglab odamlarni mayib qilishi mumkin. Yo'q desang, kursusini topshiraver. Boshqasi albatta shunday qiladi. Bitta sen halol bo'lganing bilan hayot go'zal bo'lib qolmaydi. Shunda mening do'stim eng maqbul yo'lni tanlagan. Ta'kidlayman, o'zi juda sofdil, oqibatli odam edi. U hamma ishni bajarildi deb qog'ozga qo'l qo'yib beravergan. Boshqa korxonalarni ham bu ishga tortgan. Ular bizdan bugina, sizdan ugina deb yozib berishavergan. Azbaroyi odamlarning taqdirini o'ylab shunday qilgan. Do'stim shu yo'l bilan o'zicha buyruqlar mustabitligiga qarshi kurashgan. 27 yil odamlarni qog'ozlar bilan himoya qilgan. Oxir-oqibatda uning ajali yetib o'ldi. Keyin uning go'riga tosh otish boshlandi. U himoya qilgan ming-minglab odamlar unga birinchi bo'lib tosh otdilar. O'rniga boshqani saylashdi. Bu boshliq buyruqni qanday bo'lsa, shunday bajarish uchun qo'lidagi hamma narsadan foydalandi, hatto kuchdan ham. Daromad kamaygan, sadaqa so'rash ko'paygan, bora-bora odamlar oldingi boshliqni afsus bilan eslashgan. Uning to'g'ri yo'l tanlaganini anglashgan. Xo'sh, aytingchi, bu yerda nima yaxshiligu, nima yomonlik? Buni qanday farqlasa bo'ladi? Biri odamlarni o'ylab qonunni suiiste'mol qildi, ikkinchisi qonunni o'ylab odamlarni xarob qildi. Men bu yerda qaysi bir yomonlik, qaysi bir yaxshilik hech farqlay olmayman. Umrim davomida ham buni farqlay olmadim. E'tiqodchi, dedim uning salmoq bilan gapirishidan achchiqlanib. To'g'risi uning dalillari meni biroz dovdiratib qo'ydi. U umri haqida juda ko'p o'ylagan edi.
aftidan shuning uchun qat'iyat va ishonch bilan gapirardi. E'tiqodli odamlar, to'g'rirog'i e'tiqodi mustahkam odamlar yaxshilik bilan yomonlikni juda teran anglaydilar, dedim va gapimdan balandparvozlikdan ham uyalib to'xtab qoldim. E'tiqod, dedi u g'ussali ohangda. Agar bir umr e'tiqod qo'yib, shunga ishonib, kurashib, yonib, kuyib yashasang-u, bir kun e'tiqod qo'ygan narsangiz puch, yolg'on va puflab pishirilgan sharday omonat, siz ezgulik deb sig'ingan narsalar asli razolat ekanini anglab qolsangiz, bunday demasdingiz. Ana shunda umringiz yomonlik bilan yaxshilikning farqi qolmagan, xuddi ana shunda ana shu yo'ldan chiqib ketgan shaldir-shuldir bo'mbo'sh aravaga aylanardi. Siz esa bo'shliqni to'ldirish va aravaga nimadir yuklash uchun har qanday yovuzlikdan ham qaytmasdingiz. Shuni e'tiqod, men bu so'zni ishlatmay qo'yganimga ham 40 yildan oshib ketdi. Bu so'z shunchalik serjilo, jimjima, soxta balandparvozki, eshitsam ko'nglim ayniydi. U alam bilan xirillab to'xtab qoldi. Uning jahli chiqqan, negadir ko'ngli to'lib ketgandi. Hozir biron narsa desam, jerkib tashlashi aniq edi. O'zining fikrini ma'qullamaganlarni yoqtirmasdi aftidan. Uning butun umr yaxshilik nima-yu, yomonlik nimaligini izlay-izlay topolmaganini o'zimcha tasavvur qilib, dahshatga tushdim. Hatto uning o'sha kuni tushunmagan rasmlariga ham andak tushungandek bo'ldim. Bu suratlar o'z-o'ziga ishonmagan, umrini turli aldovlar va yupanchlar bilan behuda o'tkazgan odamning hayot haqidagi o'ylari, uning mavhumlikka mustahiq qalbining parcha-parchalari haqidagi o'ylari, uning mavhumlikka mustahiq qalbining parcha-parchalari edi. Umri poyoniga yetgan sayin dunyoning beshafqat xulosalaridan qochib, u mana shu mavhumlik va yolg'izlikning quyuq o'rmoniga yashiringandi. O'zining o'tgan umriga mana shu yolg'izlik qo'ynidan turib nazar solmoqchi, o'z umriga ham xulosalar yasamoqchi edi. Shekilli, uning gaplaridan bu sezilar, lekin menimcha o'ziga zarur xulosani hanuz topolmagandi. Uning yolg'iz hayoti menga chirigan daraxtning yemirilayotgandek mutkish bo'lib tuyulgandi. Aftidan yolg'izlik uning so'nggi boshpanasiga aylangandi. Uning gaplarida odamning vujudini zaharlovchi nimadir bor edi. U bilan chorak soat gaplashib, o'zimni yomon his qila boshladim. Nimagaki ishonsam, chol hammasini chilparchin qilib tashlagan, meni ham o'zining ishonchsizligi bilan zaharlab ulgurgandi. O'sha kundan so'ng men ichimga kirib olgan cholning qiyofasidagi shaytonni vujudimdan quvib chiqarguncha uzoq vaqt o'z ko'nglimni o'zim ko'tarib faqat quvnoq hikoyalar o'qib yurdim. Cholning oldiga qaytib chiqmadim. Hovlidagi chirkin va shilta hididan, cholning qo'lansa gaplaridan hamon o'zimga kela olmayotgandim. Eslasam ko'nglim aynar, birdan hamma narsaga qiziqishim yo'qolar edi. Uy bekasi haftada bir marta cholga ovqat kiritib turar, uning berilib qandaydir surat chizayotganini aytardi. U suratlarga tushunmasdi. Shuningdek, cholni ham yomon ko'rar, lekin qarovsiz cholga butun ko'cha ovqat kiritib turgani uchun ulardan ayrilgisi kelmasdi. Umuman, beva ayollarda tabiiy shafqat hissi bo'ladi. Ularning ko'ngli yumshoq, tez ta'sirlanib, tez xafa bo'lishadi. Men bora-bora cholning suratlari bilan ham, uning taqdiri bilan ham qiziqmay qo'ydim. O'sha paytda Onettining hikoyalarini tarjima qilayotgandim. Chol kamdan-kam esimga kelardi. Esimga tushgan onlari esa ko'z oldimda qora sharpa kabi paydo bo'lar. Bu sharpa meni tinmay ta'qib etardi. Ba'zan birinchi suratini eslab xayollarga to'lardim. Xayollarim ham suratdagi yigitning ko'zlari kabi huzurli edi. Meni faqat chol chizayotgan so'nggi suratgina ozroq qiziqtirib turardi. Chunki sezishimcha chol oxirgi suratini chizmoqda edi.
U uni ba'zan yo'lda, oziq-ovqat do'koniga chiqib kelayotgan holatda ko'rib qolardim va kundan-kun hayot asari yo'qolayotgan yuz ko'zlariga, o'z umri uchun ayanchli xulosalar to'lib yotgan va uni masxara qilgandek ko'klam bilan tobora go'zallashib, yosharib borayotgan atrofidagi olamni ko'rmaslik uchun yerga yana ham ko'proq egilib qolgan qaddi-qomatiga qarab, bu shu mudhish fikrimga ishongim kelardi. Bugun qish davomida cholni 2 marta darvoza yoniga kursi qo'yib, o'zini chuvoqqa toblab o'tirgan holda ko'rdim. Uy bekasi ko'p javdiraydigan ayol edi. U dun mahallani g'ibat qilib chiqar, so'ng yana cholni taftish qilardi. U chol haqida ijirg'anib gapirardi, lekin ovqat kirgizishni kanda qilmasdi. Unga ayniqsa cholning mahalla ko'ynikiga o'xshamagan odatlari yoqmasdi. Bahorning boshlarida xordiq oyidan qaytib kelib, uyga kirishim bilan uy bekasi ko'zida yosh bilan qarshi oldi va 3 kun burun cholning qazo qilganini aytdi. Vujudimga sovuq, shilimshiq narsa o'rmalaganday junjukib ketdim va birdan xayolimga cholning suratlari keldi. Uy hali qarovsiz, dedi menga uy bekasi. O'g'lini hech qayerdan topisha olmadi. Yana qo'lga tushgan bo'lsa kerak. Kechqurun cholning hovlisiga o'tdim. Hovli huvullab yotardi. Shilta hidi cholning o'zi bilan birga yo'qolgan, biroq chirkin hid hali ham guppillab dimog'ni kuydiradi. Suratlar bir chekkaga yig'ishtirib qo'yilgandi. Cholning so'nggi suratini izlay boshladim. Chol suratni chizib ulgurganmi, yo'qmi, meni juda qiziqtirardi. Sariq matoni nihoyat topdim va uning yuzidagi qog'ozni yulib olib, shosha-pisha suratga tikildim. Ko'zimga nihoyatda tiniq ranglar lob etib urildi. Bu surat 40 yil ichida chizilgan mahhum suratlarga sira o'xshamas edi. Men rasmdagi manzaradan bir nafas tong qoldim. Suratda xuddi birinchi rasmdagi o'rmon aks ettirilgan edi. Faqat bu suratda maymun umidsiz, ko'zlariga g'am cho'kkan, yuz ko'zida hayotdan nishona qolmagan, munkaygan bir cholni o'rmon sari yetaklab ketardi. Suratning soshib chizilgani ko'rinib turardi. Ko'p joyiga bo'yoqlar nomiga chaplangan edi. Cholning o'zi ham umri oxirlashib qolganini bilgan, shuning uchun ham shoshgandi. Rasmning orqa fonidagi ranglar me'yorga yetmagandi. Bu quyosh botib atrofga cho'kkan xira qorong'ulikni eslatardi. Biroq ana shu qo'ng'ir rang fonida maymun va odamning qiyofasi ravshan aks etgan, odamning yuzidagi umidsizlikni ham yanada kuchaytirgan edi. Men o'shanda beixtiyor hayot kabi san'atning ham kirish va chiqish eshiklari borligi haqida o'ylagandim. Cholning suratlari go'yo sirli qo'rg'on edi. Cholning ilk suratini ko'rgan daqiqadayoq bu qo'rg'onga kirib qolgandim va uning suratlaridan qolgan sovuq hissiyot bilan birga yuragim g'ash bo'lib yurishimning sababini topganday bo'ldim. Shu kungacha cholning qo'rg'onida yashagan edim va hozir bu qo'rg'on eshigidan biyday kimsasiz dalaga chiqib qolganday his etdim o'zimni. Vujudimni shilimshiq, jirkanch narsa o'rniga bir narsasini yo'qotib qo'ygan odamday cholning suratlaridan qolgan xavotir egalladi. O'zim yashaydigan uyga qaytib kirganimda beka mahalla kengashida ishlaydigan keksa bir kishi bilan gaplashib o'tirardi. Mahalla keksalari yig'ilishib, uyni kimgadir berishmoqchi bo'lishibdi, dedi u menga. Uy olaman deb yurgan edingiz, mana shu uyni ola qoling. Birdan dimog'imga hovlidagi dov daraxtlardan tortib, gullaru har bitta g'ishgacha o'rnashib qolgan chirkin hid gup etib urildi. Ko'nglim behuzur bo'lganday ichirg'anib ketdim. "Yo'q," dedim. "Men o'z xonamga ketar ekanman. Hozircha uysiz yashab turaman."